Assalomu bolalar. Men Shahboz. Bugun biza Minecraftga cheat qilishni o'rgataman va bizga birinchi mana Play Marketga kirasiz. Va mana bu yoqqa Master for Minecraft yozasiz. Minecraft va ana shu yoqqa birinchi chiqqan mana modus ana shuni tortasiz. Mana ana shu ishlaydi. Va shunga kirib men birikta qilganman modlar Minecraftga va mana shu yerda modlarni topib olasiz va birinchi bizlarga mana bir versiyasiga qaraydi va mana bu joy aniq versiyasi bo'ladi. Mana shu tarafga versiya ko'riladi. Mana Minecraft 1.21. Hozirgi versiya 1.21 bo'lib keladi. Ana shu yerdan bemalol tortib sketch qilib o'ynasanglar bo'ladi. Hozir men sizlarga 4 ta mod qilganlarim isbotini ko'rsataman. Faqat chista Minecraft bo'lishi kerak. Chista emasmi bilmayman, lekin bilib ko'rmaganman. Mana bitta mod, ikkita, uchta, jami 3 ta mod mana. Hozir sizlarga ko'rsataman. Birinchi modni ko'rdim. Magalar Minecraft o'tmoq tilagan ana sekin o'tadi. Nimaga deb o'tmoqda Minecraft bilmayman. Ona to'lab desak, ana. Mana modimiz, birinchi modimiz mana. Mana ichiga narsalar, zo'r narsalar turgan bo'ladi. Uy narsalari. Ana shunday modlar bo'ladi. Va bu modimiz ana mana bu mod bo'ladi. Hamma kerak bo'lsa ana shu ilovadan mana shu ilovalar nima bo'ldi? Hatto ketdi bo'lar. Mana shu ilovachidan yuklanadi. Master for Minecraft. Mayli bo'ldi.